Assalomu alaykum va rahmatullohi barakatuh. O'rtoqlar, mana kelib oldi. Alhamdulillah, mana shuni orqasi katta склад. Germaniyada ikkita katta склад bo'lsa, bittasi port, eng kattasi. И bu распределительный центр ekan. Mana shundan ketar ekan. Mana mashinani ko'chaga olib chiqtirib qo'ydim. Mashinamiz mashalloh, o'rtoqlar. Ikkita заказ qilgandim. Kecha videosini ko'rsatganim ham xuddi shu yerdan ketgan. O'sha dilerga yetib bor bo'lgan. Bunisi mana shu o'zidan ortamiz. Mana shularni ishlash nasib qilsin hammaga. Mashina полный full karbonda, o'rtoqlar. Tashqarilari ham, hamma yog'i. Manufaktur, o'zim yig'dirganman. Uchta Gelandewagen yig'dirgan edim yozda. Так, mana bu uchinchisi, bitta bronza diskaligini olib kelib sotib bo'ldik, уже Buxoroda yuribdi. Yangi dizayn diska, double night paket, ikki, mana полный порог, hammasi qop-qora. Karbon salon, karbon rul, mana shunda подогрев, зимний paket deyiladi. 4000 yevro turadi, o'rtoqlar, mana shu. Так, mana bu salonda choklari ham bor, mana manufaktur. Mana shudan aeroportga ketadi, monitor, panitor, hamma narsasi bor, o'rtoqlar. Inshaalloh hammaga nasib qilsin. Xudo xohlasa mashinamiz, ikkala mashinani ham boshi ochiq, aloqaga chiqaverasizlar. Так, bundan boshqa заказ larim ham bor, o'rtoqlar, 26, ikkinchi kvartal, uchinchi kvartalga yana to'rtta mashina заказ qilganman. Avtoservis xizmatingizda. Assalomu alaykum va rahmatullohi barakatuh.